Devam etmiz. 2020 yildan boshlab prezident farmoniga asosan mahalla fuqarolar yig'ini raislari faoliyatidan kelib chiqib 50% ustama to'lanishi kerak bo'lgan. Biroq Yozyovon tumanidagi raislar bu borada dasturimizga murojaat yo'llab, mana shu ustama pullarini ola olmayotganligi haqida aytganlar. Va murojaatni borib o'rganganimizda shuni bildikki, iqtisodiyot va moliya bo'limi hamda hokimlik bu borada loqaytlik qilgan. Yozyovon tumanidagi mahalla fuqarolar yig'inlarida faoliyat olib borayotgan raislarning 30 nafari bir manzilga to'planibdi. Shikoyat esa 2 yildirki ularga ustama pullari to'lab berilmayapti. Qo'limizga tegani 3 million 700, 3 million 800 shaqi bo'lyapti. Batta endi bizni prezident farmoni bilan 779, 63, 24 farmon qarorlar bilan reyting baholash bo'yicha raislarni ishlash sharoitini hisobga olib ustamalar belgilanishi kerak, har oyda to'lanib borish kerak edi. Lekin bizga na moddiy yordam, na rag'batlantirish, na ustamamiz hech qachon to'lanmagan. Shuni endi hamma raislar bir bo'lib, qaror farmonni o'rganib chiqib, keyin murojaat qildik. Mahalla fuqarolar yig'ini raislarining faoliyatiga reyting belgilangan. Jinoyat sodir bo'lmagan, xalqaro tanlov yoki musobaqalarda g'olib bo'lgan yoshlar bo'lsa, mahalla fuqarolar yig'ini raislariga 50% ustama to'lanishi kerak edi. Hukumat qarori bilan mahalla raislariga ustama haqlar belgilangan reyting baholash asosida qonunda belgilangan tartibda shu qaysidir bir foizda ustama haqlar berilishi kerak. Shu haqlarimizni olganimiz yo'q. Aytishlaricha raislarga 3 toifada namunali, qoniqarli va qoniqarsiz deb topilib 50, 35 va 25 foizli ustama to'lanishi kerak edi. Masalan, Xonariq mahalla fuqarolar yig'ini namunali manzil deb topilgan. Biroq raisga hech bir toifada pul to'lanmagan. Namunali bo'lib kelaman 3 yildan buyon ajrim, jinoyat. Namunali yashilda yuramiz. Shu ustama pullarimiz to'la berishmaganligi sababli tumanimiz adliya bo'limiga ariza qildi. Yozyovon tumani iqtisodiyot va moliya bo'limi rahbariga 30 nafar raislar ariza topshirganlar. Bir emas, bir necha marotaba. Iqtisodiyot va moliya bo'limi hokimlikka uchrashlarini aytdi. Hokimlik esa moliya bo'limi manzilini ko'rsatdi. Mana shunday sarsonchilik bo'layapti. Hatta biz şu moliya bo'limiga, kambag'allikni qisqartirish bo'limiga kirib shuni talab qilganimizda moddiy yordamlarning jamg'arma mablag'laridan ajratiladi. Jamg'arma mablag'larida pul yo'q deyil. Endi vaholanki bunda jamg'arma mablag'larini moliyalashtirish moliya tomonidan moliyalashtiriladi. Hammasini qaror farmonda ko'rsatib qo'yilgan. Moliya bo'limi ham kambag'allikni qisqartirish uchun yordam bermadi. Bundan keyin biz ommaviy tuman hokimiga murojaat qildik. Hokimiyatga vakillarga aytilgan, raislar tomonidan, endi hammamiz bo'lmaganmiz, vakillar tomonidan aytilgan. O'shanda hech kim aniq javob bermagan. Hattoki inobatga ham olishmabdi. Keyin adliya bilan maslahat qildik. Ya'ni adliya bo'pti, o'rganib ko'ramiz. Ariza qilib beringlar deyishdi, ariza qilib beruvdi, o'rganib ko'rishdi. Biz haq ekanmiz. Hech qanaqa o'sha bizga belgilangan mablag'larni olmagan ekanmiz. Shu vaqtga qadar raislar faqat ish haqqiga kun kechirganlar. Tumanda jami 33 ta mahalla fuqarolar yig'inlari bo'lsa, ularning 30 nafariga ustama to'lanmagan. Prezidentimiz bugungi kunda shu narsani talab qilyaptilar o'zlari. Shu biz uchun sharoit yaratyaptilar. Biz uchun qarorlar chiqaryaptilar. Shu mahallada ish bugungi kunda ayniqsa kecha bo'lib o'tgan selektorda ham ana mahalla raisligi juda katta imkoniyatlar, juda katta yutuqlar, nimalar yuklarni qo'yyaptida. Bugungi kunda mahalla raisining qiladigan ishlarigacha ko'rsatib beryaptilar. 7 yillik berdilar mana masalan 5 yillik va 7 yillik bo'ldi. Bular bu bejiz emasda bular. Bular shu mahalladagi xalqni yaxshi kunini, xalqqa bir yaxshi mehnat qilib ko'rsatishimizni, xalqni farovonligi, shu yurtni xizmat qilish uchun bizga shunaqa imkoniyatlar yaratyapti. Endi shu imkoniyatlardan bizga berish kerak bo'lgan narsalar berilmagandan keyin, ani inson sifatida ham, rahbar sifatida ham bari qandaydir ichingiz jiz aytar ekanda. Shuning uchun mana bugun shu yerga kelishga qaror qildik. Raislar hali u rahbar yoniga ariza ko'tarib, hali bu rahbar oldiga shikoyatni olib kirishdan charchadi. Prezident farmoniga muvofiq to'lanishi kerak bo'lgan ustamalar negadir yozyovonlik rahbarlarning yodidan ko'tarilyapti. Rahbarlar ham endi ko'zini ochadi, ham mahal keldida endi. Bu kechalar uyqu bo'lmadi, xalqni farovonligini o'yladi, yig'lab chiqqandi, borib tingladik, boshqa qildik, og'irini yengil qildik. Bularda xizmat haqlarini vaqtida berishimiz kerak edi. Tuman hokimiga murojaat qildik, moliya bo'limiga, lekin e'tiborsiz qolgani uchun shu kunga yetib keldik. Murojaat qilib kelasizlar.
Bu hazırki ahirki fermanlar 20 yıl 18 fevralda çıkan 58-39 esası o şundan. Bunu 6 aydan beri ayet yapıyoruz. Bir ila bir. Ortalarda bir kimette bir yer işte başarılı ki aileler başta başarılı. Acıratılgen çıkan pül diye bir işletiş vardı. Shikoyat bo'yicha raislar nomidan Yozyovon tumani adliya bo'limi fuqarolik ishlari bo'yicha Marg'ilon tumanlari aro sudiga da'vo arizasi kiritildi. Raislarning taklifi bilan sud jarayonini yoritish uchun ichkariga kirdik. Qarib 2 yildan buyon mahalla fuqarolar yig'ini raislarga ustamalar to'lanmay kelganidan iqtisodiyot va moliya bo'limi rahbari va u yerda faoliyat olib boradiganlar xabardor edi. Ammo sudda bosh mutaxassis tayyor emasligi, raislarning ustamalari to'liq hisoblanmaganligi haqida aytib o'tdi. Shu sababli sud qoldirildi. Nima uchun bugun qoldirilishini so'radingiz bevosita sudda? Hisob kitob ishlari aniq amalga oshirilmaganligi, oxiriga yetmaganligi sababli sud qoldirish so'radik. Bugun hamma hujjatlar tayyor bo'lgandan keyin sudga taqdim qilamiz. Bevosita xabar bo'lasizlar. Prezident farmoni chiqqaniga qariyb 4 yil bo'lgan ekan. Nima uchun shu vaqtgacha rostdan o'z to'lab kelmagan? Endi mas'ul tashkilotlar endi hujjatni bermagan bo'lsa, buni oxiriga yetamizda. Aniq hisob kitob chiqqandan keyin sizlarga xabarni beramiz. Kim misol uchun mas'ul tashkilotlar? O'sha paytda mahalla va oila markazi misol uchun o'sha hujjatlar kechikkan sababli aniq oxiriga yeta olmadik. Demak, sizlarga mana bu mahalla raislariga mablag' to'lanishi kerak prezident farmoniga asosan deb so'rov xat chiqmagandi, to'g'rimi? Shunaqa tushunyapmanmi? Yo'q, so'rov xat chiqqan bizga, u murojaat kelib tushgan, uni o'rganyapmiz. Uni o'rganish yakuniga yetgandan keyin sizlarga aniq hisob-kitob beramiz. Oradan biroz muddat o'tib, biz yana sud binosiga bordik. Iqtisodiyot va moliya bo'limi har bir rais uchun hisob-kitobni amalga oshirganini aytdi. Biroq raislar ularga to'lanadigan ustamadan norozi. Sababi har birlari uchun 10 million so'mdan to'lanishi aytilgan. Ammo prezident farmonida bunday yozilmagan edi. Shu sababli sud yana qoldirildi. Yakuniy xulosa aytilishiga ko'p vaqt bor. Sababi sudya 30 nafar arizachilarni tinglashi kerak. Shu sababli obyektivimiz yana mana shu manzilga qaratiladi. Aniqroq lavhamiz yakuniga yetgani yo'q. Ziyodov Safar Ismoilov, Obyektiv informatsion tahliliy dastur uchun.